Idish ham olib kel. Oldin solmang, yomon bo'ladi. Yo'q. Keyin. Ha, keyinmi? Keyin. Öyle. Ben şimdi boz veremem senge. Ah. Eh. Hamma yetadi. Yetadi. Bak çekildi. Mehmonlarimizga osh solish boshlandi. Kırmacı var yürüyor. Zakazlarga muvofiq. Rotonda qor yog'adi, ko'rmasin. Mana. O'rtalar rasmga olyapti ammo ertaga keyingi haftaga rasmga ulab boringlar. Bo'ldi. Gap yo'q. Pulni olib berib qo'y. Yo, keyingi haftaga olib boringlar. Pul yo'qlar chiqib turinglar, o rasmga tushmanglar. Pul yo'q bor yo'qni qaydan biladi? Gel. Hali bo'lmaydi-yu. Bo'lani ol. 15'te. Ular 25'te bo'ldi. Yetmaydi. Ha. Yana 20 ta olib kelaymi? 15 ta olib kelaverim, 40 tasi yetadi. Odam ko'p. 57 ta odam bor. 57 o'zi Qog'oz taqildi. 30 ta Bizdagimizdan borda. Ha, bizdagimizlar ham bor. hali hisobdan tashqari odamlar bor. Oy, tovoq ko'tarib berdi. Go'sht oladi. Lekin boshlaymiz. Bo'ldi demang. Chashib qolasiz. Ha, o'sha ketdi. Bir osh deymaydi ekan. Yaxshimisiz deydi. Bo'rilyapti. Boshlaydi. Bizlar chiroyli qilib olyapman videoga. To'g'ri, deb olavermaydi, qiziqsa, ko'pchilik xizmat bu. Qo'llar top-toza yuvilgan, sovunlar yuvdi, namoz o'qidik. Hamma qarab turib namoz o'qishyapti. To'xta bo'lmaydi ekanda, man narda o'tayman. Men o'taman demadim o'zlari o'tish dedida iqomatda Sen so'ra, uni hali olmagan kechroq qolibdi. Ko'pchilik ana Bir kishiga qarab turmaydi-da. Keyin boshqa yerga o'rndan keyin o'sha aytgan birdan bo'lib tushmaydi. Oldin 20 kiradi. Namoz vaqti. Kim ko'rdi deyapti. Endi iqomat aytib iloji yo'q. Bir kishiga kirib namoz kutib, boshqa qatadi. Rasmga olamiz. Shaydaman. Bo'ldimi, qataya bo'ldimi? Amaki mana Boshladi. Hozir o'taman. 11'te. Ya tovoq olib. Mana ketdilar. Barakasini bersin. Olib boraveringlar. Ana shu qoraga olib borasizda, birinchi qorilar o'tirgan yerga. Yo, yo, kel. Savob bo'ladi. Ikkita qilsangiz bo'ladi. Savob bo'ladi, mayli. Savob bo'ladi, ha, to'g'rimi? Albatta o'zimiznikilar. Albatta. Hoji bobolar oshlar kelyaptimi? Yashang. Mana bo'ldi endi.